Bor mu patlash yana? Bor. Ahmadjonni ko'proq olin. Katta ekran yo'li. Asa xatira qo'ying oxirigacha Ahmadjon ko'radi. Ahmadjon bo'ldingmi? Ya, bu arada 20 kere. Geçiyor o zaman. Hey, o ne ki? Şey var öyle. Son poezin ham boshqa. Karolar, to'g'ri tomonlari. Hamma narsa nasib. Ha.
Sizlar. Rahmat. Salomat. Yaxshimisizlar? O'rningizmi? Salomat. Okey, tamam. Dadaga qo'ying. Baxtiyor 1 yilda endi uchratib qo'ydi. Oldi. Bu o'tirmaydi, kelasi. Kelasi o'tirmaydi. Bitta ovqat beryapti. Hozirda uchta sho'rva. Admali aka, uchta sho'rva beryapti, Admali. Yarimtaga chiqardimi o'tirgan? Eskaga qoladi, ha? Bormi? Yo'q. Hozir. Nima bo'ladi? Ana, bo'ldi, go'sht qolmadi. Bongami? Otasi. Hojeklarmi? Sharifa. Hojeklar qara. Shuni. Ibrohimjon. Usta. Ba'zanda. Ko'p haftashamanga. Sen to'qib beraman. Ofiz bilan. Yandidagi qo'noqlar tushmaydi. Qo'yilurman. Bazasini qo'shib. Videoga men yaxshilab qo'ying, sasalarni boshqangizga. Boshqa hech kim yo'q. G'alati yaxshi. Ha? Qaynamagan gapirib. Ha, salta. Yo'q. Bitta bor ekan. O'yinimiz boshqa yo'q-da. Buni to'g'ri bitta bor. Ular qolishibdi, besalar. Bitta rasasini qilishgan bilmayman. Fatmaxon, boylik ilohi Nari to'polani ham olib qo'y. Hayotni ham oladi. Qo'y, shu pallarda shu jijillarni endi hali Quella insieme con le scene. Belle. Ora sì. Güzel kız böyle. Önce de aynen. Rahmet. Kuyashlı dolmasın gerdini Loyga aylamak taşbiri Ağır zarı çırpar tüm yan Oy
Ya bilmediler. Ayaklardan gidin. Toprak yeter var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamularımız evvela Allah subhanahu ve ta'ala'ya hamdu sana, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat şerifler bulsun. Mana bugungi muborakli kunlarda xonadon sohiblari mana bu valimati nikoh xatna to'ylari munosabati bilan siz bizlarda taklif qilishib oldilarimizga mana kamtarona dasturxonlarni yozishib ihson qilyaptilar. Alloh bu ihsonlarni dargohida qabul aylasin va hamda shu jamoat musulmonlar jamoasi yig'ilganligi munosabati bilan amru ma'ruf nahiy munkar, ya'ni yaxshilikka dalolat xayr qilishlik va yomonlikdan qaytarishlik hammalarimizni zimmalarimizdagi ulkan vazifalardan bittasi. Mana shu o'rinlarda muhtaram jamoatlarimiz albatta Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytadilarki, alaykum bi mujalasatul ulamoi va istimoi kalomi, sizlar ulamolarning, hukamolarning majlislariga lozim bo'lib turinglar. Hamchunoniki osmondan yog'ayotgan yomg'ir yerdagi giyohlarga manfaat berganidek, Allohning kalomi, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zlari sizlarda dunyoyi oxiratlaringizga manfaat beradi dedilar. Demak, muhtaram jamoatlarimiz, manfaat deganda faqatgina moddiy narsani tushunmasligimiz kerak ekanki, bu manfaat bizlarda iymonimizga, oxiratimizga manfaatlik so'zlar faqat dinimizda bor. Payg'ambar alayhissalatu vassalomning so'zlari va Allohning kalomigina bizlarda mana shu oxiratdagi ishlarimizga yordam beradi, najot beradi. Demak, bir odam, bir mo'minga salom berayotgan paytda assalom deganda Allohning salom degan ismi bor. Ya'ni salom degan so'zning ma'nosi tinchlik degan ma'nolarni bildiradi. Demak, Allohning ismida salom so'zi borligi uchun Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rib odamlarga salom berib yurganliklari uchun, Rasululloh buyurganlari uchun salom beryapman deb dilidan o'tkazib salom beradigan bo'lsa, ajr olishligiga shay shubha yo'q. Muhtaram jamoatlarimiz, bizlar hammamizni bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Farzandlarimizni yaxshi ko'ramiz.
ota-onalarimizni, hech aqrabolarimizni, ahli oilalarimizni yaxshi ko'ramizki, bu yaxshi ko'rishlik mana shu diniy, aytaylik, yo'l bilan bo'ladigan bo'lsa, demak payg'ambar alayhissalatu vassalom bizlarning zimmalarimizga omonat degan narsani yuklayaptilar. Demak, omonat deganda bizlarga Alloh bergan aql ham omonat, til ham omonat, vujudlarimiz ham omonat hisoblanadi. E'tibor bering, agar bir odam devona bo'lgan bo'lsa, ko'chada yurgan bo'lsa, bizlarda tilimizda bir jinni deymiz. Shu odamni ko'rganimizda aqlini yo'qligini ko'rib, uning holi bir xarob ekanligini, yurish turishida, liboslarida ana shunday alomatlarni ko'rganimizda Allohning bizga bergan aqliga hamd va sanolar aytishligimiz kerakki, Alloh bergan aql bilan tadbirkorlik qilyapmiz, savdogarlik qilyapmiz, oilamizni boshqaryapmiz va hokazo dehqonchilik, bog'dorchilik har ishlarimizni yurgizyapmiz. Ko'p narsalarni ixtiro qilyapmiz. Bu ham Allohning bizlarga bergan juda katta bir ne'mat, omonatki, aqlning Alloh taolo berganiga shukronalar keltirishimiz zarur bo'ladi. Demak, muhtaram jamoatlarimiz, mana shu omonatlar bizlarning zimmamizda turgan ekan, shu aqlimiz bilan Allohni tanimoqlikka buyurilyapmiz. Ya ayyuhannas qulu la ilaha illalloh. Ey odamlar, sizlar la ilaha illallohni aytinglar. Dunyoda la ilaha illalloh kalimasini Alloh bizlarga ayttirib qo'ygan ekan, bundan ortiq ne'mat yo'q. Shu la ilaha illalloh birinchi so'zimiz va oxirgi so'zimiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu kalima bilan ketgan odam jannatga kirishlikka shak shubha yo'q. Demak, mana shu kalimani aytib yurishligida o'zi mana shu kalimani ostida omonat degan katta yuk turibdi. Demak, la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh kalimasini, iymon kalimasini aytgan odam omonat yukini ko'tarishlikka majbur. Demak, bu o'rinlarda tilimiz omonat ekan. Til yolg'ondan, g'iybatdan, chaqimchilikdan, yolg'on guvohlik berishlikdan ogoh bo'lish kerak. Birovni yomonlab, birovni obro'yini to'kib, chaqimchilik qilib, g'iybat qilib yuradigan bo'lsa, muhtaram jamoatlarimiz, shu odam la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan kalimaga xiyonat qilyapti. Ana shu kalimani ostidagi yukni ko'tarishlikka xiyonat qilyapti. Demak, muhtaram jamoatlarimiz, e'tibor beraylik. Demak, mana shu tilimiz omonat ekan. Yomon so'zlarni umumiy jamlab kelganda, yomon deganimizda, jirkash deganimizda o'sha eng yomon narsani hayolimizga keltirib turib, ana shu yomon narsalarni tilimiz bilan gapirmaydigan bo'lsak, albatta inshaalloh mana shu tilimiz omonatini ado etgan bo'lamiz. Endi muhtaram jamoatlarimiz, oilamiz, farzandlarimiz, ota-onalarimiz omonat ekan. Demak, bir odam oilasini taraf kalimasi bilan kalimani aytib bolasini tirik yetimga aylantirayotgan bo'lsa, oila omonatiga xiyonat qilgan bo'ladi. Demak, Alloh taolo bizlarni mana shu o'rinda, juda ko'p o'rinlarda zalikal kitabu la rayba fihi hudal lil muttaqin. Demak, bu kitobga muttaqin, taqvodor, Allohdan qo'rqqanlargina ergashib, mana shu yo'lga loyiq bo'ladi. Demak, muhtaram jamoatlarimiz, bir yo'lga tushishlikda inson o'ziga loyiq bo'lgan libosni kiyadi. O'zining har bir odam o'zini bichimini biladi. Demak, musulmon odam ham dinini, bichimini bilish kerak. Dini buyurgan narsaga yurish kerak, dini qaytargan narsadan qaytish kerak. Demak, ota-onaga ozor berishlik shariatimizda harom qilingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki, shunday buyuryaptilarki, o'sha birinchi Allohga shirk keltirishlikdan ehtiyot bo'linglar. Shirk deganda ba'zi bir odamlar mana bir Robbim Alloh deydi, lekin eshigini tagiga, darvozasini tepasiga otni taqasini qoqib uyiga baraka kiradi deb yuraveradi. U otni taqasini qoqib aroqni ichib zinoni qilgani bilan uyiga baraka kirib qolmaydi. Demak, u uyiga baraka kirishlik uchun halol mehnat qilsin, birovning haqqiga xiyonat qilmasin, ibodat qilsin, o'g'irlik qilmasin, g'iybat qilmasin, qo'lidan kelganicha qalbini bir musaffo saqlab, faqat yaratgan Robbisidan so'rasin. Rasululloh aytibdilarki, nima so'rasalaring
Xudodan so'ranglar. Ya'ni nima duo qiladigan bo'lsalaring, Allohga duo qilinglar, Alloh ijobat qiladi. Allohdan nimani so'rasalaring Xudo beradi. Berguvchi Alloh deb tursagu, lekin darvozani tepasiga otning taqasini qoqib baraka beradi degan odam, u endi bir jinnining ishi bo'lib qoladi. Chunki aqlli odam Xudodan so'rab turib, yana taqaga murojaat qiladigan bo'lsa, yo ko'z tikonni qo'yib ko'z tegmaydi deydigan bo'lsa, yo bo'lmasa ba'zi bir odamlar tomorlarda osilishib olyapti. Demak, bu narsadan manfaat yo'q, birodarlar. Manfaat Allohdan. Payg'ambar alayhissalatu vassalom Allohga shirik keltirishlikdan saqlaning va ota-onangizga yaxshilik qiling deb buyuryapti. Demak, mana shu o'rinlarda muhtaram jamoatlarimiz, ota-onalarimizga bo'layotgan yaxshiligimiz bizlar nima bilan bo'ladi? Ana bu o'rinlarda bizlar yaxshilik deganda, ho ular tirik bo'lsin, ho o'lik bo'lsin, qilayotgan amalimiz bilan otangga rahmat degan so'zni olib beradigan ishni qilayotgan bo'lsak, ota-onamizga yaxshilik qilibmiz. Lekin falonchining bolasi o'g'ri ekan, la'nat desa, falonchining bolasi yolg'onchi ekan, la'nat deydigan bo'lsa, demak biz ota-onamizga yomonlik qilayotganlar qatoriga o'tamiz. Uyda bitta qo'yni so'yib, oyog'ini tagiga tashab, har kuni ataylik qo'y go'shida devzirak urushda osh qilib bersak-u, ko'chada o'g'irlik qilib padaringga la'nat degan so'zni olib berayotgan bo'lsa, bu odam ota-onasiga yaxshilik qilayotganlar qatoriga kirmaydi. Demak, u ota-onasiga yomonlik qilayotganlar qatoriga kiradi. Oila omonatini oladigan bo'lsak, e'tibor beraylik. Rasululloh aytibdilarki, "Man hadima hudima." Kim xizmat qilsa, xizmat ko'radi. Ota-onasiga yaxshilik qilsa, bola-chaqasidan ko'radi. Qo'shnisiga yaxshilik qilsa, boshqa odamlar yaxshilik ko'radi. O'rtog'iga yaxshilik qiladigan bo'lsa, albatta yaxshiligiga yaxshilik ko'radi. Endi oila nikoh degan narsaga xiyonat qiladigan bo'lsa, katta zarar. Bir zargar kechqurun uyga kelganda xotinlar aytdilarki, "Xo'jayin, bugun siz xiyonat qildingizmi? Bir yomon ish qildingizmi ko'chada?" deganlarda, "Yo'q, yomon ish qilmadim" deganlarda, "Alloh nomi bilan qasam ichib aytaman, yolg'on gapirmang. Siz bugun bir xiyonat ish qildingiz" deganlarda, shu gapni gapirganda zargar o'ylanib turib, "To'g'ri. Men ishxonamga bir yosh kelinchak bilan o'zigini olib kelib ta'mirlatgandan shug'ullanib yurgan. Birovlarning ayollariga boshqa nazar bilan qarab yurganlar xontama bo'lmasin, albatta nabirasi buzuq chiqadi. Yoki qizi buzuq bo'lishligiga shak-shubha yo'q. O'zi jahannamga o'tin bo'lishligiga shak-shubha yo'q." Mana shuning uchun muhtaram jamoatlarimiz, buni dinimizning arkonlari bu. Payg'ambar alayhissalatu vassalom bizlarga oilaga omonat, oila omonat bo'lsa xiyonat qilmaslik, yoki bo'lmasa mana ota-onaga, qo'ni-qo'shnilarga, besh ahramolarga omonat qilmas, omonatiga xiyonat qilmaslikka buyurilyapmiz. Shuning uchun muhtaram jamoatlarimiz, o'sha zalikal kitabu la rayba fihi hudal lil muttaqin deganda, bu yo'l mana shunday Xudodan qo'rqqanlarning yo'li. Xudodan qo'rqqan odam Xudoning yo'lida turadi. Muhtaram jamoatlarimiz, Robbing kim degan savolga to'g'ri kelib qolganini o'zi bilmasdan turaveradi. Demak, Robbing kim deganda dasimiz deymiz. Ishim yurishyapti deydi. Oilam tinch deydi. Mana omadim kelib turibdi deyapti. Dehqonchiligim yaxshi bo'lyapti. Men Xudoni yaxshi ko'rgan bandasi bo'lsam kerak deydi. Lekin e'tibor bering, hamma o'ziga savol bersin. Bugungi kunda Xudo yaxshi ko'rgan qaysi amalni qilyapmiz? Demak, Xudo yaxshi ko'rgan amallardan namoz degan narsa turibdi. Ibodat turibdi. Aytaylik, mana 5 kunda roza keladi. Yoki bo'lmasa hosillarimizdan ushur berishlik, o'sha yolg'on gapirmaslik, xiyonat qilmaslik, zino qilmaslik, Xudo shu ishlarni qilmagan odamlarni Xudo yaxshi ko'ryapti. Demak, Xudo meni yaxshi ko'radi degan odam Xudo yaxshi ko'rgan amalni ham qilishlikka majbur. Demak, mana shuni qilishligi bilan najot topuvchilardan bo'ladi. Agar shu amallarni qilmaydigan bo'lsa, u yolg'onchi bo'ladigan bo'lsa, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam munofiq odamning alomati 3 ta dedilar. Birinchi, yolg'on gapiradi, ikkinchi, omonatga xiyonat qiladi, uchinchi, va'daga vafo qilmaydi deyaptilar. Demak, mana shu o'rinlarda muhtaram jamoatlarimiz, bir odam o'zi Xudo rozi bo'lmagan amalni qilib turib, qilganim yo'q deydigan bo'lsa, u bizga ishontirib yuborgan taqdirda ham
Xudoning huzurida munofiq bo'lib qolaveradi. Xudoning huzurida, ya'ni yelkalarda amantu billahi va malaikatiga yaxshiligimizni, yomonligimizni yozib turgan farishtalar bor ekan, demak shu farishtalar bizlarda o'sha yomon amallarimizni yozib turadi. O'ta maxfiy holatda yaxshilik qilayotgan bo'lsak, bizlar shu yaxshiliklarimizni birov bilmasin deb qilayotgan bo'lsak, o'ta maxfiy holatda ibodat qilayotgan bo'lsak, demak Alloh taolo bu yaxshiliklarimizni ham yelkamizdagi farishtalar yozib turaveradi. Mana shu o'rinlarda muhtaram jamoatlarimiz, bizlar bugungi kunda doimiy ravishda e'tibor beraylik. O'sha bir hikoyani keltirishadiki, Abdullah ibn Umarning dadalari nihoyatda bir yurtga vali bo'lganlarida adolat bilan ish yuritgan ekanlar. Dadalari o'lim to'shagida yotganda aytgan ekanlarki, Parvardigoro, dadam nihoyatda adolatli ish qildilar. Agar vafot topadigan bo'lsalar, jon nazm holatiga kelib qoldi. Vafot topadigan bo'lsalar, 3 kunning ichida meni tushimga kirsinlar, jannatda yurganliklarini menga ko'rsatgan Parvardigor deb 2 rakat namoz o'qib duo qildilar. Otalari o'tdi. 12 yil tushlariga kirmadi. 12 yildan keyin tushlariga kirdi. Shunda dadajon, Allohdan men 3 kunda tushimga kirishligini so'radim. 12 yil o'tib ketdi deganlarda, bolam, bizga qarashli bir ko'prik bor ekan. Shu ko'prikda taxtasi sinib qolgan ekan. Bir odam qo'yini haydab olib o'tib ketayotganda, bitta qo'yda o'ng oyog'i o'sha yerga tushib, oyog'i sindi. O'sha qo'yda oyog'i singanligi uchun 12 yil javob berdim Allohga, ko'prikka qaramaganligim uchun degan ekanlar. Demak, muhtaram jamoatlarimiz, inson hayotligini mobaynida o'zining farzandlariga, hech aqrabolariga qaramaydigan bo'lsa, u insonni inson bo'lib yurganligidan nima manfaat bo'ladi? Demak, farzandining noto'g'ri yo'lga kirib ketmasligi uchun o'sha odam javobgar. Kullukum ro'in, kullukum mas'ulun an ra'iyya. Demak, muhtaram jamoatlarimiz, bizlar ro'i boshliq ekanmiz. Ana shu qo'limizni ostimizdagi farzandlarimizni kechalari kimlar bilan yuribdi, nimaga soat 1da kelyapti, ulfatlari kim deb surishtirib qo'yishlik ota-onaning zimmalaridagi ulkan vazifalardan bittasi, birodarlar. Demak, muhtaram jamoatlarimiz, e'tibor beraylik. O'lik, mana o'sha botil o'lik narsa. Botilni og'irligi ortiq bo'ladi. Demak, yolg'on ham o'lik. Mana bitta odam o'lib qoladigan bo'lsa, qabristonga ko'tarib borguncha nechta odam uni yelkadan olib yelkaga qo'yyapti. Bitta odam zahra ko'tarib boradigan bo'lsa, charchab qoladi. Xuddi shuni singari gunoh ham o'likni singari. Insonni yelkasida yuk bo'lib boraveradi. Demak, mana shu gunohlardan xoli bo'lishlik, istig'for aytishlik, ibodat qilishlik, yaxshilik qilishlik bilan inshaalloh bu narsa o'zidan o'zi yo'qolib, ana shu odam yengillashib boraveradi. Alloh taolo hammalarimizni dunyoy oxiratlarimizdan rozi bo'lsin. Mana bu farzandlarning kamolini Alloh bersin. Mana bu kelayotgan kelinchakni Alloh qutli muboraklik qilib, bu kelin kuyovdan dunyoga kelayotgan zurriyotlardan Alloh rozi bo'lsin. Parvardigor aziz mo'tabar qilsin. Mana bu o'tayotgan anjumanlar, xizmat qilayotganlardan Xudo rozi bo'lsin. Bir duo qilaylik. Shu masalalarda savobini janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruh poklariga, ahli baytlarga, sahoba ikromlarga, azvoj mutahharalarimizga, xususan shu xonadon tarafidan o'tib ketgan avlod ajdodlarga, mahalla, ko'y, el yurtlardan o'tganlar ruhlariga hidoyat qildik. Ilohiy o'tganlarni rahmat, qolganlarni salomat qilgin, xonadonlarni obod qilgin, hammamizga fayz futuh bergin. Parvardigor qalblarimizdagi hojatlarimizni ravon, mushkulotlarni o'zing oson qilgin. Taqabbal minna innaka antas samiyul alim. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar.
Assalomu alaykum. Qo'ylar quloq bo'lsin. Mana men oldim. Oldim yaxshi. Hozir to'yga borish kerak. Baqiring. Baqiring. Yo'qmasga yerga to'y yo'q. Yana bitta. Baqiring. Yo'q, bizga samoga to'y yo'q.
إليك إلى عظيم حسنا يا أصحاب Yüzü yaşar acal kolu Egre kadam koygan O'zga qalbin o'yganing Egre qadam qo'yganing O'zga qalbini o'yganing Halol harom yeganing yaxshi yomon deganing vijdoniga havola iymoniga havola ko'rib ko'rmaganlar bor so'zda turmaganlar bor ko'rib ko'rmaganlar bor so'zda turmaganlar bor xato yo'lga tushganning maqtovlarga uchganning vijdoniga havola iymoniga havola aybin aytsang qasnashgan kundan kunga pastlashgan aybini aytsang qasnashgan kundan kunga pastlashgan nohaq firib berganning o'rtadan gap terganning vijdoniga havola iymoniga havola
uzra xotin o'ylagan, yegan ichgan to'ymagan. Uzra xotin o'ylagan, yegan ichgan to'ymagan. O'z do'stini sotganni, gunohlarga botganni, vijdoniga havola, iymoniga havola. Har bir kimsa so'zicha shahanshohdir o'zicha. Ko'tarilmay dimog'i ahli mo'min bo'lmoqi, vijdoniga havola, iymoniga havola. Vijdoniga havola, iymoniga havola. Uzun yapmışam, onam korkudu. Göz açıp dünyaya kelgan kunlarim. Uzun yapmışam, onam korkudu. Onam kulada kaldı, İkbal koysam kadam. Kelgan kunlarim, dağ kunlarim. İşqingni qil havola, irodat ayladin ha, yo'lingdan adashmaysan. Irodat ayladin ha, yo'lingdan adashmaysan. Yedim halini sevsen, yalnızlık bari görsen. Allah bo'lsa dilingda, shukr bo'lsa tilingda, Karim yasha, yo'lingdan adashmaysan. Yo'lingda bismillah, yo'lingdan adashmaysan, adashmaysan.
يكذبون فلو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شيئا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ألا يظن قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو حسيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكن فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين İslam'ya hizmet edeceğin ahli salihlerden nasip etsin. Allah-u Teala Hazretlerinden cüheylerden İslam'ya hizmet edeceğin adamı nasip etsin. Tam edeceğin takrarlar ve daha nasip etsin de bizde öyleken yaşın ve Allah-u Teala
Ayağını oturma. Orada 10 şey polishtirsa. Aynen o şakalı. Ne yaptın da? Oldu Türkiye'de. Valla sarıyorum dedim. Rahatlık. Soğukluğundan al. Hemen soğukluğunu tutuyor. Ağzını alıp bölünmesen değil o. Hayır, kışta. Eğer bilseniz hafız bana siz hafız bana siz bilmesin bizsiz hafız bana siz bilmesin bizsiz terk etse yastığının tümleri derleşken sağyının ortimden birleşken yastığının tümleri derleşken şeymen on günge akmışken unutmak olsanız bizlerini şeymen on günge akmışken Asanas bizlerini asanas bizlerini asanas bizlerini
olamiz Ma'nasida gullar yana yolg'onmiz Yor yora yolg'onmiz qo'shilishi Hazrat Ali Namozani bo'lgan O'zbekiston xalq pahlavoni Lochin polvoni shogirdiman. Ustozim rahmatli bilan 35 yil xizmat qildim, bormagan shahrimizga yetmagan mozorim qolmadi. Mamlakat to'yda nomuli ekan, to'yxonaga eng kenjamat qizim Yulduzxon olib keldi. Yulduzxonda bir juft iloni bor. 2 dona akrobatga o'ynaydi, o'z og'irligini sochi bilan ko'tarib beradi. Mamlakat bola yosh, 6 yoshga kiryapti. Og'zida tishi yo'q, birov bilan ishi yo'q. Mamlakat shinavanda qasr ekan. Qani bitta qachigan qolgan to'yxona bo'lsin, ha, chavali. Chavali egasi. Yaxshilab tomosha qilasa, bolalarimiz sizlar o'tirib olasizlar. Ilonimizni bittasi nihoyatda tezroq. Lekin tishlagan joyini ham qo'yavermaydi. Polvon aka, ilon zaharli deb ko'p kishi so'raydi. Ha, ilon bo'ladi, zaharli bo'ladi-da. Tomosha qilasa, o'yin payti davrani biz masalan chiroyli o'tirib tomosha qilasizlar. Qizimiz sochidan ko'taray, oyog'ini yerdan uzay. Qulog'idan ko'taraman. Kaftimga boshidan ko'taradi. Lekin bola yosh qiziq qani qarshi bo'ladi. Yulduzxon qizim. Tayyormisiz? Tayyorman. Barakalla qizim. Nima o'yin ko'rsatib berasiz? Barakalla. Bolalar o'yin payti qabaqa yugurmaysizlar, aytib o'tdim, ilonimiz sezam. Ilonni qizimni bo'yniga o'rab qo'yaman, sochidan ko'taraman, oyog'ini yerdan uzaman. Qizimiz tayyorgarlik ko'rguncha oddiy arqonni ko'zlariga ilon qilib yurgizib beraman. Polvon aka ilon bo'lib yuradimi deb xujolatmaman. Bizni o'yinni quloqdan eshitilmaydi, ko'z bilan ko'rib, aql bilan bovar qilib, mazza qilib tomosha qiladi. Men sizga qog'ozda pul qilishga o'rgatib qo'yaman.
qo'yaman. Bo'ptimi? Maktabda o'rtoqlaringizga qog'ozni pul qo'shirga pul beraman. Bir meni qizga qo'yinglardan. Ey baraka. Baraka. Mana to'g'ri ekan. Bizga shular, ey baraka. Yoki nima? Baraka. Men sizga arqonni e'lon qilishni o'rgatib qo'yaman. Bolalarim keyin bu tomon kibla chiqib cho'riga o'tirasiz. Ey baraka, eski bo'ladi. Ha, cho'rig. Bolalar ilonma haqida o'ylaydi. O'tiradi. O'tiradi. Qani o'g'il bolar bu tomonga, qiz bolar bu tomonga. Qaysi tomon yaxshi o'tiradi ekan? Ey baraka, ana. O'zi bilan o'tirgan kerakman. Ana qizlar, o'tir. Ana o'tiradi. Ey baraka. Maktabda o'qiysizmi? Nechinchi? 3 barakalla. Bog'on nechi bo'lyapti maktabda? 5 barakalla. Mana 7 haftadan mana matematikani sut qilib o'rgandim. Ikki nechi bo'ladi? Barakalla. Bo'lar ekan. Bunda bir nechi bo'ladi? Bera bo'lmadan ekan. 8 bo'lmaydi, 16 bo'ladi. Mayli esdan chiqibdi, tani ko'rdi. Kishi taqib. To'rxata deydi. Qallar to'rxata mas yaxshilab tomosha qilgan. Rahmanlik ustozimdan qolgan bir sehrli xalta. Falon aka nimaga sehrda hujrat bo'lmay? Ko'zingizdan ko'rib turib guvoh bo'lib turing. Ha, ma'lumotchi Farg'ona boshlarga o'zi necha yil xizmat qildi? Bir inson bor. Nima chiqdi? Arqon. Mana. Shogirdlarning qo'lida arqon. Mana arqon ilon bo'lib yursa keyin qasi. Ana to'g'ri qimlatyapti. Siz qilmaydi. İlan kattalarga indamaydi, yoshlarni qo'rqitmaydi. Arqon ilon bo'lib yursa keyin qanday bo'lmasam qanday emas. Qanday istadingizmi? Qanday istadingiz? Yo'q. Baraka qo'yda, bebaraka itda deydi. Ustozimni barakani chaynanga o'rayapman. Ustozimni libosini qo'ygan. Sud ichib oldingmi? Shunga sudni qaytarib bering dedi. Ye? Qanaqa deydi? Barankani olib kelganmisiz? Barankani asfaltga soraman, ichgan sudni qaytarib chiqarib olaman. Aytib o'tdim, bittasini qulog'ini kesib ikkinchisiga o'rayman, qizimni sochidan ko'taraman. Ilonlarni bo'yniga o'rab qo'yaman. O'tirib o'yna ona qizim. Ey baraka, eski baraka, ey baraka. O'tirib benzinlikni kelyaptimi, yo'qmi? Yo'q. Ay yosh bola to'g'ri gapiradi, benzinlikni kelgan. Eng shu.
mevasi. Gar bir ikkita farzandingiz bo'lmasa, ne kerak dering mol dunyoning hammasi. Yelkamda qop dunyoni kezib chiqdim. Farg'onaga qopingizda nima bor ekan deb hech kim so'ramas ekan. Omonam bor so'raydi. Nechta o'g'lingiz bor, nechta qizingiz bor deydi. O'g'li bordi, o'rni bor, qizi bordi, qadri bor deydi. Onagan qizimiz simdor baradorda ustasi parang. Pastda 2 dona o'ynayversin. Bo'yniga uylanishni o'rab qo'ydim. Yurdi son qizim. Dada. Tayyormisiz? Tayyorman. Xafasizmi qizim? Nima? Boshingizda nima bor? Toji davlat har qanday mo'minda boshdan toji davlat tushmasin qizim. Ko'zingizda-chi? Nuri Muhammad deydi. Barakalla qizim. Og'zingizda nima bor? Ya'ni mashallah barakalla. Yelkangizda-chi? Ikki farishtali xizmat 2 dona ilonam bor deng. Tomosha qiling, eksam egilmaydi, buksam bukilmaydi. Kaptimga boshidan tik katta qizda. Anikin tilimizni bulbul qilib, chiroyli mikrofonlarni ulaydigan san'atkor oilamizga katta rahmat. Odil akam degan maqsadini Alloh bersin. Dardiga Alloh taolo shifo topib, bolalarini vaqtiga sog' salomat oyog'ini tagdan o't chaqnab tursa Odil akam. Hazreti Ali'dir. 2 dona Muhammed Mustafa'dır. Kimki bir ishga qo'lursa, aning taqdiri Allohdir. Qizim Allohdek, Xudodek, yosh she'rlarga shohimardan pirimiz bilan qilsa. Qo'lini qo'ymagan holati 2 marta salto qilib abrab qiladi. Ondan joyimiz bor. Qancha sakradi? 2 dona o'ynab qo'ydi xolos. Bu o'yinimiz xamir dushdan pati. Qadrlan mehmonman 2 dona o'ynab qo'ydi. Bir kishidan uyatmasdan, qizning yuzini teskari qilmasdan. Mamladan bir qo'lini ochib olmaydigan inson ketadi beiymon, farzand ketmasin. Qadrdonlar namozni tikatirib o'qiydi, ondan duoni o'tirib beradi. Boshing osmonga yetsa ham, oyog'ing yerda tursin deydi. Fotiha muhri parvardigor deydi. Qallar men locha parvoni duosini olib qoldi. Duo olgan omon deydi, qarg'ish olgan yomon deydi. Qallar har kim ko'tarsa bilagini, yaratgan egamda o'zi bersin tilagini. Avvalambor boshimizga pasontirgan vatanimiz, xalqimiz, mahallamiz tinch bo'lsin. Kecha kunduz yaratgan Allohdan tilab umid bilan turgan opoqalarimiz nevaralardan baraka topsin. 2 yosh baxtli saodatli bo'lsin. To'y bilan ham umri uzoq bo'lsin, rizqli bo'lsin, o'qisin, olim bo'lsin, shaharlarimizga hokim yigit bo'lsin. Farg'onaga Shohimardon deb qo'ydik. Shohimardonga qo'y so'yadi, echki so'yadi. Ihson qilib yaxshi niyat qiladi. Shohimardondan mana o'yingizni ko'radi, qizchingizni o'yini ko'rib xalas qoldi. Xudo xolasa meni ham Allohdan umidim ko'p. Yaxshi kunam farzandim bor, shirin nevalarim bor. Alloh nasib qilsa mana bu to'qson kandesini yo'q. Shu rahmanlik lochim polvoni shogirdlardan bir o'ynab qizini xabasligan bo'lsa, bir to'y talab bo'lsa, bir farzand talab. 7ni biri Xizr deydi. 7ni duosini bo'lsa bir ekan. Polvonni talabini men beray, mana talabni yaratganda o'zi bersin deb. Shu qizimlar aylanib borganda ham bir yo'qlab qo'yganlarda, o'g'li bo'lsa polvon bo'lsin, qizi bo'lsa baxtli bo'lsin. Akalarimizni, yigitchalarimizni bosgan qadam oldinga bosin, qizlarimiz baxtli, saodatli bo'lsin. O'g'li yo'qqa o'g'il bo'lsin, qizi yo'qqa qiz bo'lsin. Cheta xizmat qiladigan san'atkor og'ayimiz ham Alloh payzini baland qilsin, boshlari to'ydan chiqmasin, yuzini siq ko'rsatsin, yigitlarni ham topganlar to'ylarga nasib qilsin Allohga. Shotiring sahobjon, barakalla. Mana mahallaga Qur'onda, hey, Sohibqur'on, opoqani qarang, qiziga o'xshaydi. Cho'ntagini ko'rib, pensiya pulini bizga beryapti. Baraka o'shanda bo'ladi. Opoqimiz ham imomboy bo'lsin, nevaralari o'zlariga yo'ldosh bo'lsin. Ini mana dedem rasmını olmadı.
Xudoning aytgani bo'ladi. Birovlar qoqilsa suyunma, o'chkorlarni bosib kiyinma. Xudoning aytgani bo'ladi. Xudoning aytgani bo'ladi. Xudoning aytgani bo'ladi. Birodar qarniga kuyinma. Xudoning aytgani bo'ladi. Xursandchilikda bahs ko'ramiz degan umiddaman. Bugungi mana Abduhamid tog'ami xonadonda yaxshi kunlardan biri bo'layotgan ekan. Hozir mana davramizni ochib berish uchun Abduhamid tog'ami davraga takliflandi. Mana Mehmonlar xush kelibsizlar. 2 yoshda bahri bo'linib, barcha farzandlar bola chaqali bo'lib islomga xizmat qilgan bo'lsin. Mana nevaralar umrlar zor, rizqlar qulay bo'lsin. Hamjonlari doimo sog' bo'lsin. Dunyosini obod qilsin. Ota-onasiga mehribon bo'lish, ota-ona oqibatda xursand bo'lsin. Hammani chekkan mehmonlarimizga ham rahmat. Hammalaring sog' salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlarga omad bersin. Rahmatga Rahmat Abduhamid tog'a, iloyim yaningizga keling, salomat bo'linglar. Endi Abduhamid tog'a ketmay turasiz. Endi bir masjidda shukur. Bir qo'l ko'tarib,
Onamizga xush kelibsizlar. O'g'illarimizni nikohga chaqirgan, nevaralarimizni xatna to'yiga degan aziz mehmonlar xush kelibsizlar. Hamdonlaring sog' bo'lsin Xudoyo. Bolalarim ham umri uzoq bo'lsin, tanijoni sog' bo'lsin. İşleri dolayım ilgari bo'lsin. Hamisha ko'pkalar, yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Ro'yobda, ovonda, bundan bag'iga ham kelar, oy kelar, shu kunlarga bola-chaqa mahalla ko'y qarindosh urug'larimiz bilan yetkazishdi. Alloh nasib o'zi qilsin. Allohu akbar. Rahmat Sharafat xola, iloyim niyatingizga yeting. Biz ham sizlarni qo'shilamiz. Xolajon, bir endi yaxshi kunda bir ana sen bilan o'tgan o'sha damlar faqat qolganga o'xshaydi bu damlardan alam g'amlar faqat qolganga o'xshaydi bu damlardan alam g'amlar o'sha damlar Hasanboy akamiz bor ekan. Hasanboy akamiz darzaga taklif qilamiz. Hasanboy aka. Keyda akalar. Xush kelibsizlar, keyda. Doim umrlari uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' yursinlar. Onajonim ham, opajonim ham o'qib beryaptilar. Shularga rahmat, minnatlar, xush kelibsizlar.
Rahmat. Sizning gapingizni qo'shilamiz. Ota-onamiz salomat bo'lsin. Tanajon sog' bo'lsin. Kuş benim ahkam ancak yoşaydı. Kızlar binçe alamet, güzel yüzler okamet. Kızlar binçe alamet, güzel yüzler okamet. Canımızın selamet, encellik yoşaydı. Canımızın selamet, encellik yoşaydı. Beni gitti min hunar, kademden güler. Beni gitti min hunar, kademden güler. Kırasay beni sener, encellik yoşaydı. Kırasay beni sener, encellik yoşaydı. Matlıktan ibratan ağırlas şapanı kopar. Matlıktan ibratan ağırlas şapanı kopar. Azıl kılsa kaçıp bana encellik yoşaydı. Azıl kılsa kaçıp bana encellik yoşaydı. Oğuzanlara har bahar yerim körpede olsa. Oğuzanlara har bahar yerim körpede olsa. Yakamı ya güzerger encellik yoşaydı. Yakamı ya güzerger encellik yoşaydı. Dağların yigilde şicaatı gürgütte. İksemerin yigilde şicaatı gürgütte. Öyle yapır ya kırray encellik yoşaydı. Öyle yapır ya kırray encellik yoşaydı. Azıl kılsa kaçıp bana encellik yoşaydı. Azıl kılsa kaçıp bana encellik yoşaydı. Encellik yoşaydı, kurbanlık yoşaydı. Kurbanlık yoşaydı, encellik yoşaydı. Encellik yoşaydı, kurbanlık yoşaydı. Kurbanlık yoşaydı, encellik yoşaydı. Annelerin onalarınızı tutuyorsunlar. To'y bo'layotgan to'y bolalarga ham uzoqimni bahs odatini berdi. Yoshga ham bolalar chekayotdi. Bahli bo'lishaverdi. Albatta bo'yga. Sizlarga dedilar, bu yoshga bir xudoga chiqasizlar. Marhamat. Az güzelim kopancayken az kıladı. Kopancanın yaşına az kıladı. Az güzelim kopancayken az kıladı. Kopancanın yaşına az kıladı. Uzun varıp alıp alsam zor buladı. Kopancanın tüyü buladı zor buladı. Uzun varıp alıp alsam zor buladı. Kopancanın tüyü buladı zor buladı. Tüy buladı tüy buladı zor buladı zor buladı. Tüy buladı tüy buladı zor buladı zor buladı. Az güzelim bekarlar gene zeynemeyi babının yüzlerini böyle. Az güzelim bekarlar gene zeynemeyi babının yüzlerini böyle. Nişanmasın kopancak yiğit, muhabbetli köşesine böyle. Nişanmasın kopancak yiğit, muhabbetli köşesine böyle. Oynama boynama, kıynama kıynama. Oynama kıynama, boynama boynama. Az güzelim bekarlar yine zeynemeyi babının yüzlerini böyle. Az güzelim bekarlar yine zeynemeyi babının yüzlerini böyle. Nişanmasın bu kancak yiğit diye muhabbetli köşesine böyle. Nişanmasın margalanlı yiğit diye muhabbetli köşesine böyle. Oynama boynama, kıynama kıynama. Kıynama kıynama, boynama boynama.
güzelim kukancayken hastalandı Kukancanın aşığını az biledi Az güzelim kukancayken hastalandı Kukancanın aşığını az biledi Ozan varıp alıp alsam zor bulur Kukancanın tüy bulur zor bulur Ozan varıp alıp alsam zor bulur Kukancanın tüy bulur zor bulur Tüy bulur tüy bulur zor bulur zor bulur Tüy bulur tüy bulur zor bulur zor bulur Tüy bulur tüy bulur zor bulur Yetmeydi, of kelishiyapti yo'lda. Bizni xonadon yetilgan aziz mehmonlar hammalari xush kelibsizlar. Qo'yib turibsan. 11-chi qolar, 10:30. Mana shu o'g'ilchalarimizdan katta yigitlar sizga o'xshab o'g'ilchalar qilib o'ynashib yurishaversin. 2 yosh ham baxtli bo'lib qo'sha qarishaversin. Sheringni aytishlar Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Bizni xonadonga hammalaring xush kelibsizlar. Mana shu to'yimizga bosh bo'layotgan ikkala dadajonimga ham, ikkala oyijonimga ham uzoq umr tilayman. Mana shu to'y bolalari kelajakda nimaki orzu niyat tilayotgan bo'lsangiz ertaga yetsin. Kelayotgan to'yimizga ham baxt tilab qolaman. Doimo baxtli bo'lsin. Derdim kokusundan boşka kimdiler Sağımdan nefsini öldürgündiler Safarda babamda gürledi çemen Güzel üstünü sağımsan bunu çemen Derdim kokusundan boşka kimdiler Sağımdan nefsini öldürgündiler Ben senin şerefsizim degandim Meni için qara gözüm degandim Adaların tamam bağımlı biler Kırsaman nefsini öldürgün keler Adaların tamam bağımlı biler Kırsaman nefsini öldürgün keler Saharda boğanda gülmedi çaman Güzel üstünü sarsan buna çaman Ardından kuzudan boşka keliler Sağımdan ben seni bırakırım Yürü yaşayan Yolunca boyladım kimse gündüz Sevgi sahasına gün yıldız Hem de görmezligim gözüm hamdiler Çıksamam ben seni bırakırım keler Hem de görmezligim gözüm hamdiler Çıksamam ben seni bırakırım keler Safarda boğanda gülmedi çaman Güzel seni sağırsan unut canım Derdim oğuzdan başka kim biler Sağımdım hepsini bırakırım keler Bu canım kanlı sakinsin mayligen Özgelerin sarkayısın mayligen Abişleri bu huda kıymet güzel Bir vefam hepsini bırakırım keler
ham baxtli tilayman. Bu bolalar, to'y bolalar kelajakda katta ishchi bo'lib yetishlariga tilakdoshman. Rahmat. Yana kuyovlar baxtli bo'lsin. Yanaveradi, olaveradi. Seni aka o'zingizdan. Yo'q. Bizga to'y mazza ekan deb Ayar yarı alır gider uzak